Со своими новыми друзьями очень много дней. Почти 200 дней. Хочу их пригласить. Bu yerda yo'q, oyijon. Ha, Bu yoqda ham yo'q, oyijon. Ha. Unda seni xonangga kiramiz. Bo'pti, ketdik. Это теперь я и друзья. И такую базу мы построили. Просто они поставили шкафы здесь. Umar, Ничего. Oyingga ko'p birov Мы turmadimi? Еще без него еще. Bu pullarni Мы oying хотим 40 unutdimida, дней Umarga? Либо 50. Nega oyim olish kerak? Balki sizni oyish olgandir. И инопланетянов Mani oyim ограбили. o'g'ri emas. Meni oyim olgani Шкуры yo'q. медведей Sizni oyish у olgan. нас. Mani oyim olgani yo'q. Короче, Aniq bilaman. Я покажу, что Sizni мы oyiz buvimni делали. pulini olgan. Мы всех Sizni людей oyiz спасли. o'g'ri. E, boz kalta yeysan. Nima do'stim? Nega mani oyimni unda o'g'ri deyapsiz? Man Раз, o'g'ri demadim два, hali. три, Buvimni pullari четыре. yo'qolibdi. Четыре детей O'shani мы oldimi deb so'rayotgandim. спасли. Yo'q, olgani yo'q. И еще два раза мы ограбили культистов. Har oyning uchinchi haftasida Otabekning oilasi kechiktirib bo'lmaydigan moliyaviy masalalar bilan oldiga kelishadi. Doimgidek, maosh olishigacha hali 7 kun borligini, pul esa hozir kerakligini o'ylab, Otabek doimgidek Anorbank ilovasidan 5 daqiqada mikroqarz oladi. Maoshgacha pul kerak bo'lsa, Anorbank xizmatga. Doimgidek. Ajoyib ta'mmi? Yangi Misti tarvuz lazzatidan zavqlan. Tezlashish kerak bo'lsa, Steam, Steam, Formula 1 poygalari rasmiy hamkori. Har yakshanba tuzlatma. Stavka, diqqat, Steam. Agrobankdan aksiya. 25 sentyabrgacha ipoteka krediti rasmiylashtiring va yangi xonadoningiz uchun 10 million so'mgacha sertifikat yutib olish imkoniga ega bo'ling. Kola sotib oling. QR kodni skanerlang. Ajoyib sovg'alarni qo'lga kiriting. Har oyning 15 sanasi maosh tushadigan kunda Shuhrat o'z orzusi bilan uchrashuvga keladi. Doimgidek va orzusi vitrinada abadiy qolib ketmasligi uchun navbatdagi uchrashuvgacha xayrlashar ekan, u doimgidek Anorbank ilovasida depozitni to'ldiradi. Orzungiz uchun jamg'armoqchi bo'lsangiz, Anorbank xizmatga shay. Doimgidek. Ikkinchisi bu sen, bu men, bu biz birga o'yindamiz. Har kuni aloqalarimiz mustahkamlanib bormoqda. Bunday paytlarda biz rahmat deymiz. Bonus va sovg'alaringiz allaqachon Hamma ilovasida sizni kutmoqda. Beeline siz bilan. Umuman olganda hammasi nazoratim ostida. Mevalarni Ravshannikidan olaman. Mashinam bilan muammo bo'lsa, Ziyodga boraman. Pul kerak bo'lsa esa Uzumbankka. Agar hoziroq kerak bo'lsa, maoshgacha pul olaman. 30 kun ortiqcha to'lov olarsiz. Oldindagi xarajatlar bo'lsa, masalan, uy joy ta'mirlash, kira oylik to'langan kredit rasmiylashtiraman va bosh qotirib o'tirmayman. Uzumbank ilovasini yuklab oling. Har bir professional o'z sohasida iz qoldirishni istaydi. Идем, идем, идем. Идем. Да. Shef. Идем на базар. Isming yozilgan 12 o'yinchi futbolkasini yutib olish imkoniyatiga ega bo'l. Qimmatbaho sovg'alar va 12 avtomobildan biri uchun kurash. Pepsi bilan o'yindasan. O'ziga ishongan ayollar Futsisni tanlaydilar. Zamburug'li kasallik ularning yorqin va go'zal hayotiga ta'sir ko'rsatmaydi. Futsis zamburug'li kasallikning uchburchak yechimi. Futsis. Bu yerda murakkab reklama bo'lishi kerak edi, lekin Uztelecom mukammal texnologiyalarni soddalashtiradi. Shuning uchun oson qilib tushuntirib beraman. Super Lyuks tarifida cheksiz imkoniyatlar, cheksiz qo'ng'iroqlar, SMS, video, musiqa, ijtimoiy tarmoqlar, TV va turli trafik. Mana sizlarga 5 soniya bekor qoldi. Chilla yondiradi. Wow. Yangi Sprite salqinlantiradi. Seni qorinchang juda kichkina. Likopchang ham juda kichkina. O'sish, rivojlanish uchun esa sizga juda ko'p narsa kerak. Nestle bo'tqalari vitaminlar va probiotiklar bilan mustahkam immunitet uchun maxsus kichkintoylar uchun yetishtirilgan donlardan sinovdan o'tgan fermerlar dalalarida mazali Nestle bo'tqalari. Har bir likopchada foyda. Sen ham tanla. Pepsi Test Challenge'da qatnash. Ravshannikida olaman. Mashinam bilan muammo bo'lsa, Ziyodga boraman. Pul kerak bo'lsa esa, Uzumbankka. Agar hoziroq kerak bo'lsa, maoshgacha pul olaman. 30 kun ortiqcha to'laverasiz. Uzumbank ilovasini yuklab oling. 500 ming so'm allaqachon tasdiqlangan. Uni hoziroq oling yoki yanada ko'proq mablag'ga ega bo'ling. Chilla yondiradi. Yangi Sprite salqinlantiradi. Umuman olganda hammasi nazoratim ostida. Mashinam bilan muammo bo'lsa, Ziyodga boraman. Pul kerak bo'lsa esa, Uzumbankka. Agar hoziroq kerak bo'lsa, maoshgacha pul olaman. 30 kun ortiqcha to'laverasiz. Bu qulay. Oldinda katta xarajatlar bo'lsa, masalan, uy-joy ta'mirlash, pula oylik to'lov bilan kredit rasmiylashtiraman va bosh qotirib o'tirmayman. Uzumbank ilovasini yuklab oling. Jaziramda chanqoq bosilyaptimi? Bu suvsizlanish. Reozinga kel. Hayajondan og'zim qurib ketyapti. Reozinga kel. Aqlni rostla. Reozinga kel. Quvvatni tikla. Menga ham mumkin. Sizga ayni muddao. Ajoyibman. Elektrolitlar siz va onangizni reozingizga keltiradi. Bo'lajak onani. Sizga ayniqsa kerak. Hozir shundoq ham kuniga 3 litrdan suv ichaman. Reozinga kel va farqni his qil. Yanada faol bo'lishni xohlasangiz, bu siz uchun. Doim yonimda. Reozinga kel. Taomni nima yana ham mazali qiladi? Никакой. Sen ham tanla. Бандажа никакого. Challenge'da qatnash. Seni qorinchang juda kichkina. Likopchang ham juda kichkina. O'sish va rivojlanish uchun esa senga juda ko'p narsa kerak. Nestle bo'tqalari vitaminlar va probiotiklar bilan mustahkam immunitet uchun maxsus kichkintoylar uchun yetishtirilgan donlardan sinovdan o'tgan fermerlar dalalarida mazali Nestle bo'tqalari. Har bir likopchada foyda. Без них я ничего не могу. Блин, только это достает. Korzinkada 100 grammlik korovka из Kalinovka muzqaymog'i bor yo'g'i 10 990 so'mdan. Хоть бы бандаж, бандаж, бандаж. Agrobank. Stop mashina, stop mashina bajarildi. Kemani qurol bilan olishmoqchi. Butun ekipaj diqqatiga mashina bo'lmada to'planing. Nima qilaylik? Tez bo'lmagan. Eshkisi yo'q. 1-2 kun sabr qilamiz. Ungacha biznikilar bilan o'ylab topishadi. Yigitlar, qayoqdan paydo bo'lding? Tarix uzun. Бандаж, давай, бандаж. Хоть бы бандаж, хотя бы. Qani yigitlar, olg'a! Toshkentda universitetida talabalar uchun stipendiya Korzinkada 100 grammlik korovka из Kalinovka muzqaymog'i bor yo'g'i 10 990 so'mdan. Ha, aynan shunday. Singlingni eri Shohrux emas. Ana bu nogiron ukasi Akbar ekan. To'yda Shohrux aka ukasini o'rniga kuyov bo'lib o'tirgan ekan. Еще он тоже Operatsiyada голоден. o'lim holati kuzatilgan bo'lsa kerak. Ikkita uchta Хочу mayib bor deyish. поиграть. O'sha bolani nogiron ekanligini bilgan ekansiz. Qanaqa qilib qo'lingiz qiydi? Нет, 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 нет. Еда, еда, быстрее. Прыжок. Kimyo xalqaro universitetida qabul boshlandi. Grant va xorijda o'qish imkoniyatlari mavjud. Eleviva. Har bir uchun tabiat nafasi. Ular buni tushunmayapti. Shuning uchun ular foydalana olmayapti. Nima qilishim kerak deydi. O'sha kuni qo'rqitdinglar. Abduvohid akam bormabdilar. Ularni ham aytmaganmidingiz? Ko'p gapirib Qodirxon. Korzinkada 500 ml Borjomi suvi bor yo'g'i 13 490 so'mdan. Tashkent Perfect University. Sizning kelajagingiz sari qadam. Всё. Умер. Mayli xola, xush kelibsizlar. Bemalol hamma joyni ko'raveringlar. Qani, qidiringlarchi, tez tez. Всё. Qidiringlar. Алмазы есть. Это не то. Я проиграл. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь.